Ассаламу алейкум. Узбекистан 24 телеканалы. COVID-19 вазият корсатувы Республика Махсус комиссиясының маркези штабыдан яна джонли эфирді. Ассаламу алейкум. Бүтін дүнияны жидді хаф осызды қолдырып, тестер қалиоткен коронавирустан сақланыш, оны еңгіп, өтіш инсаният алдыды тұрген долзарып асоси мәсірлілерден ва айчкереки тон манадагі маумаге айланды. Бұндай парлады саламатлікке жидді етібар беріп, коронавирустан сақланыш хаммамыз үчін жүді мұхым. Инфекция тарқалышыге қаршы күрашайоткен барча давлетлер өз имконияты дайрасты чора көрмоқты. Мамлекетімізді хам Республика Махсус комиссиясы қарары білен карантин қойдалары белгіленіп, инфекцияны жүловләшке етібар берілепті. Оны тарқап кетшіге қаршы күраш олып барылмақты. Yurtimizdagi epidemiologik vaziyat Respublika maxsus komissiyasi tomonidan aynan mana shu yerda biz turgan binoda, ya'ni markaziy shtabda mutaxassislar tomonidan atroflicha o'rganilyapti, tahlil qilib borilyapti. Bu yerda Qoraqalpog'iston Respublikasi va har bir viloyat uchun mas'ul sifatida biriktirilgan mutaxassislar ishlamoqda. 103 tez tibbiy yordam xizmati. Ayni sohada aholiga yanada qulaylik yaratish, tibbiy xizmat ko'rsatish sifatini oshirishga qaratilgan ishlar ko'lami bugungi karantin davrida yanada kuchaytirilmoqda. Chunki 103 tez tibbiy yordam xizmatiga fuqarolarning murojaatlari soni ortib borishi tabiiy. Toshkent shahridagi tez tibbiy yordam stansiyasi faoliyatini yaqindan kuzatib borayotgan muxbirimiz Jobir Asqarov bilan ayni daqiqalarda to'g'ridan-to'g'ri efir orqali bog'lanamiz. Jobir, marhamat, siz efirdasiz. Ushbu stansiyada qanday jarayonlar kechyapti? Batafsil ma'lumotlarni sizdan taqdim etishingizni iltimos qilamiz. Demak, ayni daqiqalarda biz Jobir Asqarov bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Hamkasblar, rahmat. Ayni paytda Toshkent shahar tez tibbiy yordam xizmati stansiyasida faoliyati 24 soat davomida yo'lga qo'yilgan. Ayni paytda 24 soatlik faoliyat yo'lga qo'yilgan va Toshkent shahar tez tibbiy yordam stansiyasida bugungi kunda 190 ta operator xizmat faoliyatini olib boryapti. 204 ta brigada bugun Toshkent shahri bo'ylab chaqiruvlarga javob berish uchun hozir aholiga xizmat ko'rsatmoqda. Ayni paytda juda ham bir tig'iz jarayon, chunki qo'ng'iroqlarning keti uzilmayapti. Har bir qo'ng'iroqning ortida albatta inson hayoti. Va assalomu alaykum. Baxtiyor aka, bir daqiqa vaqtingizni olaman. Juda ham bandsizlar, bilaman. Umuman bugungi bir qo'ng'iroqlar haqida, bugungi xizmat vazifasi haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. Shu bugungi chaqiruvlarning soni ham har kungidek juda ham ko'p. Bu hammaga ma'lum, sir bo'lmay qoldi. Salkam 3000 ta chaqiruv qabul qildik shu 16:00 ga qadar. Chaqiruvlarni aksariyat chaqiruvlar o'sha pnevmoniya, tana harorati oshishiga degan, lekin bir tomondan ozgina xursand bo'lganimiz provizor shifoxonalar ishga tushdi, ancha yaxshi bo'ldi. Shifoxonalar ancha joylashtirib, keyin undan tashqari mana xalqimizdan iltimos qilgandik, shu tomonlama ham xalqimizga rahmat, tushunish bo'ldi bu borada. Temperatura balon bo'lsagina chaqiruv berishadi, past temperaturaga unchalik chaqiruv bermayapti. Poliklinika sharoitida ham davolanishga ular kirishdi. Poliklinika shifokorlari ham bel bog'lab ishga kirishdi, hamkasblarimiz. Faoliyatda qanday yangiliklar bor? Faoliyatda yangiliklarimiz bu tomonlama ham yaxshi o'zgarishlar bor. Mana hukumatimiz tomonidan, shahar hokimligi tomonidan moddiy tomonlama ozgina rag'batlantirish borasida o'zgarishlar bo'ldi. Ya'ni operatorlarimizga har bitta chaqiruv uchun moddiy rag'batlantirish, har bitta chaqiruvga qarab rag'batlantirish bo'ldi. Bu madad beradi har bitta ishiga, bu nima deydi, motivatsiya beradi yana ham yaxshi ishlashga. Yana boshqa yaxshi tomonlarimiz, endi mana hamkorlar bor, ya'ni
homiylar bor, volontyorlar deydi, mana o'z madida imkoniyatdan kelib chiqib yordam beramiz degan yosh yigit-qizlarga hokimlik tomonidan yoki mustaqil bir homiylar ularni ham rag'batlantirish, undan tashqari peshinga mana ovqatlantirish uchun ovqatlar olib kelib berish. Xullas mana mashinaqangi yaxshi tomonlarga o'zgarishlar bor. Lekin u degani nima deydi, bo'shash kerak emas degani, o'sha bel bog'lab ishga kirishganmiz. Mana shu shahar tez tibbiy yordam markazi umuman butun O'zbekiston tibbiyot sohasi bel bog'lab ishga kirishgan. Tunu kun 24 soat mana shu o'zimiz mana tez yordam xodimi bo'lganim uchun tez yordam xodimi sifatida o'zimizni ishxonamizni faoliyati to'g'risida yana bir nima deydi axborot bersam, o'sha bir daqiqa ham tinim bilmasdan ish olib borib o'qishimiz. Вот. Ma'lumotlar uchun katta rahmat. Vaqtingizni ko'p olmaymiz va biz reportajimizni davom ettiramiz. Umuman mazkur bir daqiqa. Albatta, oxirgi kunlarda sohada ancha yangiliklar bor va yana qo'shimcha ushbu mutaxassisimizga qo'shimcha sifatida aytaman, ya'ni xodimlarni rag'batlantirish maqsadida koronavirus infeksiyasiga qarshi kurash davrida aholini tibbiy yordam xizmati bilan keng qamrab olish chora-tadbirlari to'g'risidagi hukumat qarori chiqdi va 2020 yil 20 iyuldan boshlab koronavirus epidemiyasi davrida normativga qo'shimcha ravishda kecha-yu kunduz navbatchilik qiladigan bir nafar tibbiyot xodimi va bir nafar haydovchidan iborat ixchamlashtirilgan mobil tez tibbiy yordam brigadalari tashkil etiladi. Bu degani o'sha bitta guruhda, ya'ni haydovchi, shifokor va o'rta tibbiyot xodimlari faoliyat yuritayotgan bo'lsa, ular yanada ixchamlashtiriladi, ya'ni bir shifokor va bir nafar haydovchidan iborat brigadalar, ya'ni brigadalar bu yerda soni ko'payadi va bunga yarasha kuchaytirilgan tartib davrida, ya'ni hozirgi paytda har oy yakuniga qadar barcha tez tibbiy yordam brigadalarida ishlovchi xodimlarning lavozim maoshiga qo'shimcha moddiy rag'batlantirish to'lovlari belgilanmoqda. Bunda vrach xodimlarga 2,5 million so'm, o'rta tibbiyot xodimlarga 1,5 million so'm, haydovchilarga 1 million so'm qo'shimcha rag'batlantirish beriladi. Va albatta, mana shunday rag'batlantirishlar ayni paytda juda ham zarur, chunki kecha-yu kunduz 103 xizmati xodimlari kecha biz Uchtepa tumani, Toshkent shahar Uchtepa tumani tez tibbiy yordam stansiyasida ham bo'ldik. Kunni tun tinim bilmay ishlashyapti va navbatdagi tafsilotlar bilan biz boshqa soatlarda bo'lishamiz. Hamkasblar, sizga navbat, marhamat. Rahmat deymiz. Jobir, sizga yetkazilgan so'nggi ma'lumotlar uchun. Hurmatli teletomoshabinlar, biz jonli efirda COVID-19 vaziyat dasturini olib boryapmiz. Shu sababli yuzaga kelayotgan texnik nosozliklar uchun uzr so'raymiz. Dasturimiz esa davom etadi. Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmatining bugun kunning 1-yarmida bizga bergan ma'lumotnomasida qayd etilganidek, shifo maskanlarimizda 8000 nafardan ziyod bemorga tibbiyot xodimlari tomonidan belgilangan standartlar bo'yicha davo choralari ko'rilmoqda. Ularning 76 nafari og'ir, 28 nafari o'ta og'ir ahvolda. Shu boisdan fuqarolarimizning o'z salomatligiga bee'tibor bo'lmasligi, karantin qoidalariga qat'iy amal qilishlari talab qilinmoqda. Hozir vaziyat shu darajaga yetib keldiki, koronavirusdan bemorlarni davolayotgan shifokorlar ham aholiga murojaat qilib, o'zlarini asrashga da'vat etishyapti. Xalqimiz orasida tabib tabib emas, o'zining boshidan o'tkazgan tabib degan bir purma'no fikri bor. Bu so'zlar xuddi aynan bugungi pandemiya sharoiti uchun aytilgandek go'yo. Va aytish kerakki, aynan mana shu fikr bugungi kunga juda ham mos keladi. Chunki fuqarolar orasida tojdor virusga chalinib, uni boshidan o'tkazayotganlar talaygina. Ayniqsa ayni paytda xabaringiz bor, yurtimiz aholisi orasida COVID-19 ga chalingan bemorlar soni ham ko'payib bormoqda. Ammo virusning yengil formasi bilan kasallanganlar to'g'ri tashxis qo'yilib, muolajalarga qat'iy rioya qilsalar, darddan forig' bo'lib, yana sog'lom hayotga qaytishmoqda. Muxbirimiz koronavirusga chalinib, uyda davolangan, hozirda yana o'z mehnat faoliyatini davom ettirayotgan fuqarolarimizdan biri bilan suhbatda bo'ldi. Xo'sh, bemorda
kasallik davri qanday boshlandi-yu, uni davolash jarayonlarida u nimalarga qat'iy amal qildi? Oila a'zolaricha ularga ham virus tarqalmasligi uchun nimalarga e'tibor qaratishdi? Hozirgi lavhamizda aynan shu haqda so'z boradi. Ya'ni birdaniga holim bo'lmadi. Qanaqa bo'ldi? Etim uvushdi, grippmanmi deb o'yladim. Keyin kechga borib, ismim 36-39 bo'ldi. Unaqa ismi chiqmadi. O'zim ham sivonman, badallarim qizyapti. Bir o'lchab ko'ray desam, 36-39 bo'ldi. Keyin doktorga aytdim, doktorimizga menda qanaqadir etib uvushmoqchilik bo'lyapti. Bitta ikkita yotalmayman, lekin tomonlarim qichimayapti, hid bilmayman. O'zim gumonda bo'ldim, deb voy, men shu COVID-19 bo'lib qoldimmikan deb o'yladim, chunki oldin grippda ham shunaqa simptomli bo'lardi, etim uvushardi, boshqa qilib bir kunda tuzalib ketardim. Issiq-issiq limon choy, men hech qachon antibiotiklar ichmaganman, masalan, limon choyli ichsam yoki smorodina choy ichsam o'tib ketardi. Keyin shubhalandim deb qarasam, sal o'zgacha, mana hol birdaniga holim kelmayapti, turgim kelmayapti, bitta joyda tura olmayapman. Shu bilan doktorimizni ko'rdilar, antivirusni yozib berdilar, iching mashina dedilar. Uni ichdim, uyga ketdim. Uyga bordim, menga glyukoza qilishdi, askarbinka, dimidrona, keyin uxlab turdim. 5 soatcha uxlamadim, shunaqa terlab turdim. Lekin turib olishga holim bo'lmadi. Uydagilarga ham yuqtirib qo'ymaslik uchun shu uyga bordim, alohida bitta xonada yotdim, maska bilan yurdim. Lekin o'zimdan gumon o'tirdi. Issiq choy ichdim, juda terlash kuchli bo'lar ekan, lekin ter shunaqa suv bo'lib oqib ketar ekansizki, muzda ham sizga yoqmaydi. Issiqda turib tura olmaysiz, no muzda ham yoqmaydi. Ikkinchi kundan menda birdaniga burun bitishi bo'ldi. No hid bildim, ta'mni sezdim. O'zim borib hamma narsani hidlab ko'rdim. Ishga bormadim, uyda qoldim. Tim midam badam suyuli ichib yurdim. Shu bilan 3-chi kuni o'tib ketdi. Menda yengil darajasi bo'ldimi, bilmadim. O'tib ketdi. Burnimni ochilishi, dimog'im ochilmadi. No halizgacha mana bor. Nafas olishim qiyinroq bo'ldi. Nafas tez-tez urib ketdi. Qanaqa desam ekan. O'tirib mashq qildim, nafas olish mashqlarini qildim, chuqur-chuqur nafas olib. Uyda yolg'iz o'tirib qizim ham yonimga kelmagin dedim, alohidaladik. Ko'proq suyuqlik ichdim, antivirusni ichdim, azitromitsin ichdim, boshqa dorilar ichmadim. Haroratingiz ko'tarilmadi? Yo'q, haroratim boshqa ko'tarilmadi. Shu 36-39 bo'lgancha, birinchi kuni bo'lgancha boshqa chiqqani yo'q. Tomonlarimda qichish bo'lgani yo'q. Sezishimdan bilmadi, tamlarni sezdim, faqat dimog'imda bitib, shu bitta ikkita yo'tal bo'lib, hol bo'lmadi, umuman o'rnimdan turishga kuchim yetmadi, faqat suv deteladim. Maslahatim hamma xalqimizga, yurtimizga, aholiga, o'zingizlar sog'lig'ingizdan ehtiyot qilinglar, hammamiz o'zimizni sog'lig'imizga, o'zimizni mas'ulimizga, shuning o'z vaqtida davolash kerak. Birinchi o'ylaymiz, tomoq oxir kasallik bilan kechyapti deb o'ylaymiz, muzda ichgan, shamolladim deb. Aholimiz ko'proq shu bilan ajratomiy o'tkazyapti deb buni. Albatta, sog'lig'i bunday og'ir ahvolga tushib qolgan yurtdoshlarimizning qismati bizga saboq bo'lishi kerak. Chunki esli xushli bo'lib xulosa chiqarishimiz zarur. Bugungi murakkab vaziyatda barchamiz o'z sog'lig'ingni, o'z bolangni, o'z oilangni o'zing asra shioriga amal qilib, ongli yashashimiz shart. O'zini ushbu xavfli virusga chalingan deya gumon qilganlar bo'lsa yoki uyda o'tirib davolanishni ma'qul ko'rayotganlar 1105 yoki 1003 qisqa raqamli kol markaziga qo'ng'iroq qilib, batafsil ma'lumotlarni, tavsiyalarni olishlari mumkin. COVID-19 bilan bog'liq barcha savollarga ushbu markazning mutaxassislari sizga javob qaytarishadi.
Бугунгидек синовли кунда қийин ахволга тушиб қолганларга ёрдам қўлини чўзиш юксак инсоний фазилатларимиздан. Айни пандемия шароитида ижтимоий ҳимояга муҳтож инсонларни моддий қўллаб-қувватлаш учун эса 1197 қисқа рақамли кол маркази ишламоқда. Ушбу марказ ҳам карантин даврида белгиланган режа асосида ўз фаолиятини давом эттиряпти. Эътиборли жиҳати кўнгилли ёшлар аҳоли мурожиатларини қабул қилиш ҳамда хонадонларга маҳсулотларни етказиб беришда кўмаклашяпти, фаол бўлишмоқда. Айни дақиқаларда биз мухбиримиз Донохон Бахтиёрова билан боғланамиз. Улар айнан 1197 қисқа рақамли кол марказида фаолият олиб боряптилар. Донохон, агар тайёр бўлсангиз, у ердаги вазият қандай? Ишлар қандай кетмоқда? Мурожиатлар сони кўпаяптими, камаяптими? Шу ҳақда маълумот берсангиз. Рахмат, студия. Бугун ҳаммамизнинг мақсадимиз битта, у ҳам бўлса, тезроқ коронавирус пандемиясидан халос бўлиш ва яна жўшқин, серташвиш, одатдагидек ҳаётимизга қайтиш. Бугун учун эса карантин қоидаларига амал қилишимиз, бирлашишимиз ва албатта вазиятга тўғри баҳо беришимиз лозим албатта. Мана шундай паллада пандемия сабаб қийин шароитга тушиб қолган оиларни қўллаб-қувватлаш мақсадида ҳомилик хайриялани муваффақлаштириш марказлари фаолияти йўлга қўйилган ва мазкур марказлар томонидан оғир вазиятга тушиб қолган оиларга kerakli mahsulotlar yetkazib berilyapti. Biz birgina Toshkent shahri misolida aytadigan bo'lsak, markaz faoliyatiga 200 ga yaqin yoshlar jalb qilingan va ular ikki guruhga bo'lingan holda birinchi guruh qo'ng'iroqlarni qabul qilayotgan bo'lsa, ikkinchi guruh esa mahsulotlarni karantin qoidalariga amal qilgan holda yetkazib berish bilan shug'ullanmoqda. Biz raqamlarga murojaat qilamiz. Bugun soat mana 16:15 holatiga ko'ra 2000 ga yaqin qo'ng'iroq qabul qilingan. Biz 20-iyul sanasi holatiga murojaat qiladigan bo'lsak, kechagi kun o'zida 2939 ta qo'ng'iroqlar, murojaatlar qabul qilingan. Demak, yoshlarimiz faollik ko'rsatishmoqda va vaziyatga to'g'ri baho bergan holda imkon qadar o'zlari pandemiyaga qarshi kurashda mana shunday og'ir pallada o'zlarining yordamlarini, ko'maklarini ayashmayapti. Demak, bu yerda ishlayotgan operatorga, yoshlarga murojaat qilamiz va ulardan savollarimizni javob olamiz. Assalomu alaykum. Biz O'zbekiston 24 telekanalida jonli efirdamiz va sizga berar savollarimiz bor. Nechta qo'ng'iroq qabul qildingiz hozirgi paytgacha? Kun davomida men 120 ta ariza qabul qildim hozirgi vaqtga qadar va 200 dan ortiq qo'ng'iroq bo'ldi. Arizamiz, ya'ni 120 ta qo'ng'iroqlar 200 dan ortiq. O'zi umuman qanchalik mas'uliyatli ekan volontyorlik qilish, mana shunday mas'uliyatli ishga bosh qo'shish? Bu juda ham katta mas'uliyat, sabr, toqat talab qilar ekan. O'zim asakan, chunki ijtimoiy yordamga muhtoj qariyalarimiz bor ekan, 80 dan oshgan, yolg'iz yashaydigan, istiqomat qiladigan va yolg'iz onalarimiz ham bor ekan. Ularga imkon darajasida o'sha mahsulotlarni yetkazib berishga, birlamchi kerakli bo'lgan oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berishga harakat qilmoqdamiz. Afsus bilan bir narsa aytish kerakki, mazkur markazning faoliyatini u qadar to'g'ri tushunmagan holda har xil nojo'yi murojaatlar ham bo'lib turibdi. Bunga nima munosabat bildirgan bo'lasiz? Biz xalqimizdan, aholidan iltimos qilgan bo'lardik. Haqiqatda ijtimoiy yordamga muhtoj, oziq-ovqat mahsulotlariga muhtoj oilalar murojaat qilishlarini. Chunki shunday muhtojlar tushdiki, shunday arizalar bo'ldiki, tamaki mahsulotlarini so'raganlar ham bor. Undan tashqari ba'zi bir abonentlarimizdan shunday ariza tushdi. Agarda siz ustiga qo'shimcha mahsulot qo'shib bersangiz yoki bizni ro'yxatimiz bo'yicha olib kelib bersangiz, biz pul xarajatlarini qoplab bersak deganlar ham bo'ldi. Biz shu abonentlardan iltimos qilgan bo'lardik, liniyani band qilishmasligini, haqiqatda muhtoj oilalarga biz yetkazib berishda yana ham ishimizni faollashtirishda ko'mak berishgan bo'lardi. Agarda bunday murojaatlar bilan liniyani band qilishmasa. Rahmat sizga, charchamang deymiz. Mana shunday ezgulik sari hissa qo'shda davom eting. Minnatdorlik bildiramiz va biz dasturlarimiz orqali 1197 markazi faoliyatiga nazar tashlash davom etamiz. Bizning rejalarimizda aynan yetkazib berish bilan shug'ullanayotgan volontyorlar haqidagi ma'lumotlarni sizga alohida yetkazish ham bor. Demak, bu yoshlarga mana shunday faollik, tashabbuskorlik hamisha hamroh bo'lishini tilagan holda bugungi chiqishimizni yakunlaymiz. Studiya, marhamat. Taqdim etilgan ma'lumotlar uchun rahmat. Dasturimiz davom etadi.
Oilaviy telekanali ham koronavirusga qarshi targ'ibotga ixtisoslashtirilgan telekanallar safiga qo'shildi. Joriy yilning 20-iyulidan e'tiboran mamlakat aholisini, jumladan olis aholi punktlarini raqamli signal bilan to'liq qamrab oluvchi va dunyoning 24 ta davlatida sun'iy yo'ldosh orqali namoyish etiladigan oilaviy telekanalda har kuni soat 10:00 dan boshlab COVID-19 dolzarb savollar dasturi to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatilmoqda. Malakali mutaxassislar, mutasaddilar hamda Sog'liqni saqlash vazirligi koronavirusga qarshi kurash shtabi a'zolari jonli efirda bugunning dolzarb mavzusi koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq istalgan savollarga bevosita javob berishmoqda. Сидели в списке изделий медицинского назначения, а для того, чтобы произвести и дать расширение медицинской практики, нужно было пройти регистрацию, государственную регистрацию. Это 6 месяцев, это затраты. То в связи с этим республиканская комиссия дала указание, и эти маски сейчас они исключены из списка изделий медицинского назначения. Это дало возможность предприятиям, которые занимаются шитьем, и делать эти маски, и сейчас 270 предприятий, они производят эти маски. Маски достаточно, и не только для удовлетворения потребностей нашей страны. Даже до последней недели мы проводили экспорт этих масок в Казахстан, Кыргызстан, в виде гуманитарной помощи другим странам давали. Я думаю, сейчас проблем с масками не будет. И надо их часто менять, потому что это требование санитарной гигиены. Ну вот в продолжении этого вопроса люди спрашивают. Очень часто сейчас продаются на лотках, вот на улице, не в аптеках маски. Насколько они сертифицированы ли они, можно ли их носить, насколько они защищают? Ну, вопрос очень злободневный. С одной стороны, вот как я сказала, эти маски, они были исключены из списка изделий медицинского назначения. Телеграмдаги кучукча МТРК, чизахча COVID, чизахча 19 манзулиге савол йоллаш имкони мавжуд. Шунингдек, джонли эфир пайтида томошабинлар узларни кызыктырган саволлар билан 71-214-13-72-71-214-14-40 телефон рақамлари орқали муроҷиат қилиши мумкин. Ҳеч бир савол эътиборсиз қолдирилмайди. Oilaviy telekanali e'lonlarini kuzatib boring, yangiliklar va zarur tafsilotlardan muntazam xabardor bo'ling. Bizda esa hozircha shular. Eslatib o'tamiz, siz Respublika maxsus komissiyasining markaziy shtabidan jonli efir orqali COVID-19 vaziyat dasturini tomosha qildingiz. Bizdan uzoqlashmang, o'zingiz va oila a'zolaringiz salomatligiga e'tiborli bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.